Assalomu alaykum hammaga. Ina, Yodgor jo'ramiz ekologiyani vakili. Ina o'zini og'zidan aytsin. 26 число dan mı qachondan? Запрет. 26 число dan 10 iyungacha запрет. 26 apreldan 10 iyundan kollektor, zekash ko'llari запрет. Запрет. Martni 11-idan daryo bilan Sirdaryo, u bilan adashtirmanglar. Oqshom bir ikki nala bo'pti-da, bag'atdalarni tutib yozibmishlar, yana bir narsa degan gaplar bo'ldi. Uning gaplar yo'q. Bu O'zbekiston bo'yicha chiqarilgan qonun. Kollektor, ayting. Kollektor, zekashlar, Ha. ko'l, hozir diki ko'llarimizda shu 26dan boshlandi. 26. 26 aprelda. Apreldan запрет. Запрет. Ha. Shavat kanalimizni. Shavat kanal уже давно уже запрет hozir ham. Shavat kanal, Layli suvlar hammasi запрет. Ana, eshitdingizlar o'rtoqlar. Loyli suv, daryo, Sirdaryo Mumkin emas. Dokument bo'lsa ham mumkin emas. bo'lsa ham mumkin emas. Mumkin emas. Dokument bo'lsa, agarda kollektorlar ham mumkin. Kollektor, Necha крючок gacha? 5 крючок, 5 qarmoq, 5 kilo baliq. 5 kilo baliq ekan, 5 крючок ekan, 5 tane кармак ka borasizlar, dokument bo'lsa 26 apreldan keyin. Ungadan запрет yo'q, bemalol qismmen shu yana yurakni kengaytib baliq tutaverasizlar. Va, hech narsa yo'q. Hozir полный вперед bosavermaydi. Kollektor, zekash, ko'l 26 sinadan. Rahmat sana. Ena shunday narsam bor. Ko'p odam shunga ishonmaydi. Guruhga ham tashlab qo'yibmiz. Instagramdan boyagida chiqarib edim, yana ozginda eshitdingizlar ekologiya vakilini. Tashlab beraman guruhga, yana tashlab qo'y. Haqiqat-ku nomerlar ham yozilib turibdi, ishonmasalar urib so'raveradilar. Men og'zimdan eshitib qo'yman.